Gusar, qo'chqor, ko'zini zo'rini, sifatlisini, arzonini izlab yurganlar bormi? Bo'lmasa, bu video sizlar uchun. Kanalimizdan uzoqlashmanglar. Kanalimizga bir like, подписка, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Qani bo'lmasa biz ketdik. Avvalambor assalomu alaykum. Xorazm viloyati Shovot tumani Cho'g'li qishlog'i Yo'q edi. Shuningdek, zotli, xudo xohlasa, bu qo'chqorimiz, bu qo'zimiz gusar bo'ladi. Zo'ridan bo'ladi, og'alar. Sifatli, ko'zni o'yinda, og'alar, yeb ichib turishlarini ko'rib turibsizlar. Sog'lom narsa. Olsammikan, olmasammikan, kasalmikan, nech sog'lommikan deb o'ylanib yurmanglar, og'alar. Ko'zni o'ngida poyani yeb turibdi, og'alar. Yana yurishlaridan bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Yana bemalol kelib, yedirib, ichirib, ko'rib, ustuna kelib ko'rib olishlaringiz mumkin, og'alar. Yana sog'lomini, pisatlisiini, orqasini yana elliklaridan bemalol ko'raverasizlar, og'alar. Bular haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, qo'chqorimiz, og'alar, mana bu 2 300 ming so'm aytilib turibdi. Qo'chqor, gusar qo'chqor bo'ladi. Bari qo'zimiz 2 100 ming so'm bo'ladi. Qaytib ustida kelishib o'tib beradigan yerlari bor. Aytilgan narxlara sotilmaydi hech vaqt. Xohlasa biza ikkisini 4 400 ming so'm deb turibmiz. Xohlasa ikki olinglar, xohlasa ikkisini bir yerda olinglar. Xohlasa har qaysini 1 milliondan yo ikkisini 1,5 million, 1 milliondan so'ranglar, og'alar. Telefon uringlar, eng muhimi. Kelishilgan narxlarda sotamiz, og'alar. Bozorlarni ko'ringlar. Arzoni, qimmati, sifatini ko'ringlar. Местный mi, gusarmi? Agar tushunadiganlar bo'lsa, mana. Buningdek videoni sizlar uchun har doim chiqarishda harakat qilamiz. Manfaatli videolar dehqonni vaji olib sotarniki emas. Yana sog'lom yurishlarini ko'rishlaringiz mumkin. Yemasa, ichmasa, og'alar, buning niyati samirmaydi. Qo'chqor bo'lsin, mol bo'lsin, qo'y bo'lsin. Yana lekin eng muhimi semizlik qo'yga yarashadi deydi. Yegim ichimlari zo'r, og'alar. Mana boqaman, saqlayman, foyda qilaman deganlar uchun bu. Qo'chqor qo'zimiz zo'r, og'alar. Manzilni aytib o'tdik sizlarga. Xorazm, Shovot, Cho'qli Ogohiyda turibdi. Mana yurishlaridan bemalol yana yurgizib ko'rsataveramiz. Yana qo'chqor qo'zimizga gap bo'lishi mumkin emas, og'alar. Yana topgan narsasini yeyajak bo'lib turibdi, og'alar. Yana orqa tomondan elliklaridan bemalol ko'rib kuzataverasizlar. Pastda telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, og'alar. Bog'langlar. Eng muhimi savdosini qilamiz, og'alar. Qotib yotadigan yerlari yo'q, og'alar. Kelishilgan narxda beramiz, og'alar. Hammaga xayr puli kelishib o'tib beramiz, og'alar. Eng muhimi sifat ko'nglingizni o'rnasa bo'ldi, og'alar. Kelaverasizlar. Доставка xizmatlarimiz Shovot bo'yicha бесплатный, qolgan yerlardan ham доставка xizmatini qilib beraveramiz. Просто kelishilgan holatda. Hozir bilasizlar, metallar yopiq turibdi. Benzin bo'lsa ham Shovot bo'yicha бесплатный, qolgan yerlari kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Balkim yaqinlasharmiz, og'alar, доставка xizmatlarini. Yana qo'chqor qo'zini orqasida elliliklarni ko'ringlar. Bir sezon boqilsa, og'alar, zo'r foyda qilaman deganlar uchun yana. Yana chaqqonliklarini bemalol ko'raverasizlar, og'alar. Yana salgina narsa esa odamlar tuttirmaydi bu narsalar, og'alar. Bir yugurtirib ko'rsat. Yana qana yugurtirib ko'rsatamiz. Yana. Yana. Yana, og'alar. Ko'rdingizlar, bog'da yuvarib qo'yib boqilib turgan narsa. Yana. Eng главный si, og'alar, bozorlarni solishtirib ko'ringlar. Buning narxlarida bormikan, og'alar? Menimcha, lekin buning narxlarida yo'q. Bu narxlar, og'alar, aytilishi bilan bu narxlardan o'tib beramiz, og'alar, bemalol. Balkim, og'alar, 2 milliondan pastda berarmiz yoki balandda berarmiz. Eng главный si telefonni qilinglar. Telefon nomerlarini orada shunday og'zaki aytib o'tib ketamiz, lekin pastda yozib ham qo'yamiz. 95 dan 669 21 00. Yana dehqonni vaji, og'alar. Yana bog'da aylanib yuribmiz yana. Qo'chqor qo'ziga gap bo'lishi mumkin emas. Yana. Zo'r narsa. Gusarni bilasizlar, hammangiz bir odam o'rgansa yonidan ketmaydi bu, og'alar. O'zlarimiz arab qo'ylardan emas, og'alar. Birsini sotadilar o'g'lar, birsini. Guzakda, og'alar, aytganingizda agar oladigan bo'lsangiz, birisini pulini, ikkisini pulini birisini sotasizlar, og'alar. Foydani zo'risi. Eng zo'r. 6-7 ga oladilar uni, xudo xohlasa. Avang, qo'chqori 6-7 million albatta. Beshik to'ymi, boshqa bu bir narsani o'ngaradigan bo'ladi. Bo'lmasa, og'alar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.